Yangilanayotgan Sirdaryo. Viloyatimiz yozuvchilari Munavvar Pardayev va Bahor Xolbekovalarning Yangilanayotgan Sirdaryo asarida viloyatimizga xorij mamlakatlaridan birining rahbari tashrif buyurganini, ilgari bu yerlar qaqroq dasht bo'lganini va Mirzacho'l deb atalganini aytishsa, hayratdan yoqa ushlab, dunyoda 7 mo'jiza borligini bilardim. Ammo xalqingiz azmu shijoati bilan chamanzorga aylangan bugungi Sirdaryoni 8-mo'jiza deb atagan bo'lardim, deb e'tirof etganligi haqida so'z yuritiladi. 60 yil avval Mirzacho'l bo'lgan bu yer bugun bo'stonlarga aylangan, zamonaviy binolar qad rostlagan, xalqimizning orzulari ro'yobga chiqqan. Endi viloyat ahli yangi, ulkan maqsadlar sari intilmoqda. Bu maqsad yangi O'zbekiston tarkibida obod, farovon va har bir burchagida baxt tarannum etib turgan yangi Sirdaryoni yaratishdan iborat. Yangilanayotgan Sirdaryo bu faqat kitob emas, balki xalqimizning ulkan mehnati, yutuqlari va orzulari haqida hikoya qiluvchi asar. Har bir sahifada yurak bor, har bir so'zda faxr bor. Bu kitobni o'qish, uni his qilish va uni faxrlanib eslatish bizning burchimiz. Yangilanayotgan Sirdaryo har bir kitobxon uchun zarur bo'lgan bebaho asar. Ushbu kitobni Alisher Navoiy nomidagi Sirdaryo viloyati axborot kutubxona markazidan olib mutolaa qilishingiz mumkin.